yotma. Man aytyapman Aka. senga. Shuncha odam sanga qarshi bo'lganda sani yoningda turdimmi? Aka, Ha? yonimda turdingiz. Bu Gap so'z yo'q, mana aka. endi обратный, shuncha odam sani yoningda bo'lsa ham, man sani yoningda bo'lmayman. Man to'g'risi o'shanda Aka, endi siz menga yo'l-yo'riq Jasur ko'rsatgansiz. akamga ham Man hozir to'g'risi, bo'ldi Jasur deymanda, aka, qanday ey, sizdan qanday ketaveraman hozir? Mayli, xo'p, mana shunday ekan, man endi o'zimga kelib oldim-ku. Mana Akkauntim bor. Humoyundan so'ra. Jasur akamga ham, aka, keling, yordam qilaylik, jon aka. Jasur akam ham ko'ngli bo'sh insonda. Manga aytyaptilar, o'zini to'g'rilasin. Sani o'zingga ham aytdi, olib oldilariga. Xo'p. O'zingni to'g'rila, bizaga piarchi kerak emas, bizaga haqiqiy aytdilarmi? Aka, man bormayman u zalga, aka. Chunki man piarchiman, mediniyman, bormayman, Ha. aka. Man ko'chada O'sha turgan shu zalga kiraman, bu zalga 15 ming to'lab qilib beraveraman. Sani Lekin aka, hozir siz sani muhimsiz menga, aka. piarchiliging, sani Hammasini siz hal piarchiliging. qilasiz, aka. Men uchun hamma narsani siz hal qilib berasiz, aka.